Demak hafta kuniga chorshanba 2024-yilning 14-fevral kuni. Yosh kun o'yinchalardan boshladik, xudo xolasa. G'ijduvon mol bozoridan chorshanba kuniga bo'ladi. Mana qonojlarimiz orqa tomonda ko'rinishadi. Bular qanchadan bo'ldi to'g'ri? 4.5dan. 4.5dan. Qanchadan savdosi? 33 savdo bo'ladi. 33. 4 million demak bittasi 33. 3 million 300 ming so'm bozor narx bergan yosh o'yinchalarimizdan bo'ladi. Telefon bor mu to'g'ri? Bozoringizni bersin. Bular qanchadan bo'ldi, bu aka? Bular 3dan bo'lmoq kerak. Xo'sh, demak ikkitasi 3 million so'mdan qunojimmi? Qunojim. Ikkalasi ham qunojim. 3 million so'mdan 1 metr 90 santimetr atrofiga. Demak, bular 1 metr atrofiga chiqib qoldi. Bular qanchadan? 38dan. 3 million 800 ming so'mdan qolganlar. 3tasi 3 million 800 ming so'm, bular sar yengilroqlari. Qancha savdo bo'ldi bular? 34 dan bermadiz. Telefon raqam bormi bu yerga? Ayting. 91. 91lik. 242 5337. Aloqaga chiqasizlar. Kimga kichkinaroq kerak bizga? Kichkinaroqmi? Kattaroqdan kerak bizga, kattaroqlardan. Bular qanchadan bo'ldi? 3 milliondan hammasi bir xilmi? Demak, qolganlar 3 million so'mdan narx aytilayotgan boshqa akamizga tegishli qunojlarimiz demak. Buni dumi qani? Tushib ketdi-yu. Dumi tushgan ekan buni. Xo'p, bozor qanchadan baho qildi ular? 2 million 450 dan bermadiz. Bitta qo'yni puliga demak. Har bitta qo'nojimiz 2 million 450 ming so'mdan bozor baho bergan, berilmagan. Agar 5 tasini bir joyga olsa, bermaganimizga beramizmi hech narsa? Beramiz. Telefon raqamini ayting. 99. 99lik. 201. 11. 28. Aloqaga chiqasizlar demak. Mana qo'nojilarimiz, bosh qismini ko'rish. Yosh qo'nojichalarimiz. Taxminan 5 oylik, 4 oylik atrofidagi qo'nojichalarimiz. Oyga bular qanchadan bo'ldi? Ulan aka, ekauni 47 so'rayaptilar. Ikkalasiga 47. Bittasi 10-chi. Biri bu qancha? Biri 10-chi. Ikkalasiga 47. Berilmadi. 5 million 200 ming dedik. Agar 5 ta 200 bor ko'rasiz mayli. O'taman hozir. O'taman. Qo'y, telefon raqami ularchi, kattalarichi? Kattalarini ana bunisini 38 so'ranglar, bunisini 3 million so'rayaptilar. 3 million 800 unisiga 3 million so'm demak, bunisiga bozor baho bergan. Lekin 3 million 800 likka e'tibor qilinglar, mana zo'r ekan vaqti. Mana dam o'tirdim mana shu. Suni ya? Mana orqalardan ko'rish. Mol qilaman degan akalarimizga tavsiya qilaman, zo'r qunojincha. Sementalga tortadi bu. Mana bosh qismiga e'tibor qilinglar. Telefon bormi bu yerga? 715 715 65 64 90 lik kod. Aloqaga chiqasizlar akamizga. Bu qancha bo'ldi, to? 3 million bo'ldi. 3 million. Bozor qancha baho qildi buni? Yo'q, bozor 3 million qildi. 3 million qildi, bermadiz. Kavsh qaytarib sog'lom qunojlar, qunojlar. Ha, kavsh qaytarib sog'lom qunojlarimiz. 3 million so'm bozor baho bergan. Berilmagan 1 metrdan sal oshiqcha. Telefon raqami bormi? Kimni? Sizniki. Ha? Ayting. 91. 91lik. 250 24 70. 350 250. 250 24 70. Aloqaga chiqasizlar akamizga demak. To'g'ri, qancha bo'libdi shu? 45. 45. 4 million 500 ming so'm. 1.5. Bozor qancha bo'lib qoldi? 400. Telefon raqami bormi? Bozoringizni bersin, to'g'ri. Nima qilaman? Berib, befoyda. Nima kerak? Xo'p, befoyda bermang, bo'lmasa. Xo'p, ketdik. Ana xaridor yo'qmi, rahmat. Bor xaridor. Ichiga turibdi telefonga. Bular qanchadan bo'ldi, to'g'ri? Bozor joyga kelishtirib so'rayverasiz. Qanchada aytibsiz? Bular 29 deyapman. 29. Bozor qancha bo'lib qoldi bular? 83 84 shuni hisoblaymiz. 83 84 8 million 300 8 million 400 ming so'm bozor baho bergan. Demak, berilmagan yosh qunojinchalik ekalasiz. O'kishcha. O'kishcha ekalasiz. Xo'sh, demak 8 million 400 ming so'm ikkita qunojimiz bu qachamiz. Xo'sh, o'rtabadan buni sal o'roqroq, bunisini e'tibordan yaxshiroq. Bormi qiziquvchi telefon nomer? Bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q. Bozorni bersin. Xo'p, ketdik. Ola parodalar qanchadan bo'ldi bu aka? 5dan kam bu. 5dan kam bu. Bozor qanchadan baho qildi? 3dan. Demak 3 million so'mdan 6 million so'm bozor baho bergan. Bitta orqa tomondan ham ko'rsatamiz bularni. Ola parodalarga qiziqadiganlar, mana. Ikkalasi ham o'la paroda. 1.5 atrofiga chiqib qoladigan yosh qunojinlarimiz ikkalasi ham. Bunisi ham shunday narx. Bu 4.5 million. Telefon bormi? Ayting. 33lik.
616. 33. Aloqaga chiqasizlar. Bunisini Qur'on aytibodanlikin ularga qaranga anchagina yaxshiroq. Ular saqorroq. Chiqor nima aka o'zlaridan qo'shilib ketdingizlar. To'g'ri bular qanchadan bo'ldi? 4.5dan. So'raganlarichi? 38dan 3.800.000 so'mdan bozor baho bergan. Buqa qanchaga chiqdi o'g'i? 10 million so'mga baraka bo'ldi mana. 120. Xo'sh, qanchaga bermadingiz dedingiz? 38dan so'rayaptilar aka. 38dan bermaymiz. Qancha bo'lsa beramiz, to'g'rimi? 4dan bo'lsa beramiz. 39danchi. Kelishamiz. Kelishamiz. Telefon raqamini ayting. 90lik. 90lik. 299. 299. 455. 455. Mana, qonojlarimiz umumiy ko'rinish. Real savdo bo'layotgani 4 million so'm savdo bo'layapti qonojimiz. 4 million so'm. Xo'sh, bu yasti 1.5. 1.5 dan sal ortadi. 4 million. Sigir bo'lishga tayyor. 1 2 o'yinchiga bu qay qo'ysa bo'ladi buni. Aka, 4.5 ketarmaydi. Mana real savdo bo'layapti mana. Qancha qo'shdingiz? 4 million 100. To'rt yarim million so'm so'ralib, 4.5 million so'm narx aytilibdi. 4 million 100 ming so'm savdo bo'layotgan. Baraka topish kerak. Aka bozorlaringizni bersin, barakasini bersin. Bu aka bular qanchadan bo'ldi? Xunojinlar qanchadan? 5dan. 5dan? Savdosichi? 4 million so'mdan 4 million 200 ming so'mgacha bozor baho bergan. 1.5 atrofiga, 1.5 1.8 atrofigacha chiqadigan yirikroq qonojlarimiz bilan. Bularchi boyaga? Bularni 5 deyapmiz. 5dan. 5dan deyapmiz. Kami bor. Savdosichi? Savdosi ana bu ikkita qizini 44dan. 42. Ikkita qizil 44, qorasi 42. 42 bo'lgan. Qorasiga demak 42, 4 million 200 ming so'm bozor baho bergan. Bular 44dan bozor baho bergan, berilmagan. Bormi qiziquvchisiga telefon qildim. Ayting aka. 99lik. 99lik. 700. 700. 95 33. 1.10 atrofiga chiqib qolay. 1.10, 1.15 atrofiga chiqib qoladigan qonojlarimiz bular. Uje buqaga tayyor qonojlar. Bozoringizni bersin aka. Bular qanchadan bo'ldi? Tuboy aka, hormang. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Hammasi bir xilmi? Yo, uchalasi 5.5 million. Uchtasi 5.5 million so'mlik, ikkitasi 6.5 million so'mlik. Ikkitasi anchagina yirikroq ular. Bozor qanchadan baho qildi? 1.5 so'rabdi ikkalasi. Ikkalasiga 11.5. Kavsh qaytarib turibdi, sog'lom, e'tibor qilasizlar. Bularchi? Ularni qancha so'radi? 45-46. 45-46dan 4.500.000, 4.600.000 so'mdan bozor baho bergan qonojlarimizga. Demak, berilmagan qonojlarimiz. Bozorimizga kelsangizlar, demak, mana shu bozorimizga anchagina qonojlar o'ta serob desak ham bo'ladi. Qonojlarimiz bitta orqa tomondan ham o'tib ko'rsatamiz mana. Xo'sh, bular ikkita yirikrog'i, bular uchta kichkinaroq'i mana. Yirikroqlari o'zi buqaga tayyor. Xohlasangizlar buqaga qo'ysangizlar ham bo'ladi, olib salgina boqib so'ysangizlar ham bo'ladi. Telefon raqam bormi buyoqqa? Telefon raqam bormi? Ayting. 409-1831. 409-1831 aloqaga chiqasizlar akamizga demak. Aka bozorlaringizni bersin. 4.300.000 so'mga. Demak 4.300.000 so'mga baraka bo'lgan yosh buqachalarimizda. 1.5. Buqacha. Buqacha. Gabriel aka barakasini bersin.